Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Mana bugungi gaplashib o'tadigan narsamiz yangi chiqqan fikser firmamizga tegishli har xil грунтовка va клей larimiz va rotorlarimizdan bo'ladi. Yaqinroqqa keling. Mana, qadrli obunachilar, ko'rishlaringiz mumkin, fikser 5 kiloli 1:7 грунтовка miz. Bu juda ham arzon narxlarda, pastda nomerlarimizni qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqib ko'rasizlar. Endi xuddi o'shani 3 kiloligi, 1:7 3 kiloligi. Endi mana ko'rishlaringiz mumkin, клей lari har xil turdagi шлакоблок, пеноблок, hamma narsaga ketaveradi. И ba'da rotorlari bor, hamma narsaga ketaveradi. Endi yaqinroqqa kelsak, mana ichi ustalar uchun bonuslarimiz bor. Mana ichini ochsalaring varaqcha chiqadi. Varaqchani ochib, skaner qilib kod tashlasalaring, o'zi 40 ball beraman. Bemalol tashrif buyuraverasizlar, o'zi bonuslarni beradi. Hamma грунтовка lardan, rotorlardan chiqadi bu narsamiz. Qadrli obunachilar, videomiz yoqqan bo'lsa.